endi shu joyda hali aytganimizdek butun musulmonlarning e, zeh niyatida xato o'rnashib qolgan hudud masalasini ham e, aniqlashtirib olishlik kerak Baytul maqdis yoki masjidil aqso e, bayt al baytul muqaddas deb nomlangan joyni odamlar bir masjid deb o'ylashadi bir dona masjid bizning zehniyatimizda shakllanib qolgan o'sha şey, qora qubbalik masjid deb o'ylashadi yo' u qora qubbalik masjid ba, Ma, masjidul aqso emasu masjidul aqsoning sohasiga kiradigan uning doirasida joylashgan bir donagina masjid uning nomi al masjidul Qibali, qiblaga yaqin masjid hisoblanadi qibla jihatidan qibla tomondan ya'ni uh, masjidul haromga eng yaqin tomondan qurilgan masjid uni masjidul Qibali deyiladi sariq uh, qubbalik masjidni qubbati sahro deyiladi u payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam merojga bir toshni ustidan chiqib ketganlar u tosh payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan oldingi barcha payg'ambarlarning qiblasi hisoblangan o'sha şey, tosh haqida ham noto'g'ri odamlarda tushunchalar bor e, quddusda havoda muallah turgan tosh bormish undoqmish bundoqemish degan turli xil rivoyatlar bor Iı, yani bo'sh rivoyatlar zaif mavzu to'qima gaplar bor shulardan biri payg'ambar alayhissalom o'sha toshdan merojga ko'tarilib kut ketgan ekanlar tosh rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashib qolgan ekan rasululloh to'xta degan ekanlar tosh havoda muallaq qolib ketgan ekan hozir o'sha yerda muallaq ekan degan gaplar hammasi botil gaplar u tosh oddiy tosh hech qanaqa yerdan ko'tarilgan joyi yo'q yerda turadi uzunligi o'n uch metr atrofida kengligi bir e, taxminan sakkiz metr atrofida balandligi ikki metr atrofida atrofini o'rab qo'yishgan u oddiy bir tosh oddiy bir tosh lekin qibla vazifasini o'tagan o'sha toshni qibla sifatida avvalgi payg'ambarlar e, foydalanishgan allohning intizomiga shu tariqa bo'ysunilgan uni bir ajoyib bir g'aroyib odatdan tashqari hech qanday vazifasi yo'q bu e'tiqodni to'g'rilab olishimiz kerak ekan endi masjidil aqsoni e, aytdik kengligi bir yuz qirq to'rt ming metr kvadratni tashkil qiladi bir yuz qirq to'rt ming metr kvadrat juda katta joy taxminan bir yuz qirq gektar bo'ladimi taxminan yo'q undan ko'proq o'sha atrofda bir yuz qirq to'rt ming metr kvadratni tashkil qiladi shaharchaga o'xshaydi xuddi uni ichida 200 dan oshiq masjidlar qubbalar har xil mezanalar masalan Musa alayhi salatu vasallamning qubbalari bor yahyo alayhi salatu vasallamning qubbalari bor sulaymon salatu vasallamning mag'batlari bor azon aytiladigan alohida mezanalar bor bularning barchasi tarixiy jarayonlarda vujudga kelgan bir kichkina shaharchaning ichidagi tarixiy osori atiqalar o'ta qaynoq insonlarning tarixini belgilab ko'rsatib berib turadigan guvohliklar joylashgan o'sha e, devor bilan o'ralgan u devorlarni urganlarni ham e, tarixiy kitoblarda alohida alohida keltirilgan